Xo'p, barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Sizlar YouTube'da Oybeguz kanalini tomosha qilib bormoqdasiz. Xo'p, mana qadrli do'stlar, bugun sizlar bilan mana bu uy to'g'risida gaplashib o'tamiz. Xo'p, bu uyimiz mana ko'rib turganingizdek 2 etaj qilib qurilgan. Xo'p, endi bu uyimizga qancha rasxod ketganini videomiz davomida bilib olasiz. Mana hozir sizlarga bu uyimizni tashqi ko'rinishini birinchi ko'rsatib o'taman. Mana tashqi ko'rinishi mana shu holatda qurilgan. Hozir bu uyimizni ichkarisiga ham kirib, nech xona tushgan, qanday tushgan, hozir bularni ham ko'rsatib o'tamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Va kanalga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Qani hozir biz birgalikda bo'lmasa, shu uyimizni hozir ichiga kirib, sizlarni bu uyni ichidagi xonalarni ham birma-bir tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Qani bo'lmasa ketdik. Hozir mana bu tomonini ham ko'rsatay, mana hozir bu ko'cha tomoni bu mana. 2 etaj qilib qurilgan. Hozir mana ko'cha tomoni. Hozir bu tomonini ham ko'rsatamiz. Hozir teraklar borligiga bu tomoni to'g'risi to'sib qolyapti. Mana yonidan bo'lsa ham ko'rsatib qo'yaman. Hozir bu yerda juda ham xonalari juda ham ko'p deyapti. Hozir birgalikda kirib bu xonalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu uyimizni qurilganiga adashmasam 3-4 oy bo'ldi, bitganiga, mana shu holatga kelganiga. Hozir ichkarini ham ko'rsatamiz. Yana bir narsani aytib qo'yish mumkin. Xo'p, mana shu ko'rib turgan uyimiz, mana shu bu tomonga xo'p 20 metr ketgan uyimiz uzunligi mana shu 20 metr. Xo'p, bu tomoniga esa 30 metr qilib qurilgan. Bayog'i 30 metr, xo'p, bu tomoni esa 20 metr. 2 etaj qilib qurilgan. Endi hozir ichkariga kirib ko'ramiz birgalikda. Xo'p, mana uyimiz ichiga kirib keldik. Mana uyimiz ichida ham mana bunday holatda tushgan. Hozir mana bu tomondan ko'rsataman yaxshilab. Xo'p, mana bu tomoni esa o'sha darvozaxona. Mana bu tomonda o'sha darvozaxonaga tashlab ketilgan joy. Darvozaxonalari hali bitmagan, lekin mana darvozaxonaga joy tashlab ketilgan. Xo'p, mana endi uyni ichini umumiy ko'rsatadigan bo'lsam, bu darvozaxonasi, mana darvozaxonasi, mana bu tepasi shu balkoni. Mana u menimcha shu tepada ham, mana shu yerda ham shu balkon bo'lsa kerak menimcha keyinchalik. Bunda yuradigan balkon qiladi shekilli. Adashmasam. Mana uyimiz mana shu holatda tushgan mana. Endi hozir ichkariga kirib ko'ramiz mana. Mana kirish joyi bu tomonda ham bor ekan. Xo'p, mana bu tomonida ham kirish joyi bor ekan. Hozir mana it-bitlar o'tmasin deb mana bunday g'ishlar qo'yib qo'yishgan ekan. Xo'p, mana eshikdan kirganimizda, xo'p, mana mana shunday zal qilingan ekan. Mana bu yerdan ikkinchi etajga chiqib ketadigan zina bu mana. Zinasi ikkinchi etajga chiqish. Xo'p, mana bu pastdagi xonalari mana shu zalga kirgandan keyin mana bu yerda 1-ta, 2-ta, 3-ta, 4-ta. Menimcha bu o'sha hammommikin bo'lishi kerak, uni adashmasam bu burchakdagisi. Xo'p, endi mana xonasini ko'rsatay birinchi. Mana eshikdan kiraverishdagi mana bitta xona. Mana eshikdan kiraverishda bitta xona. Xo'p, menimcha buni razmeri 1 2 3 4. 4ga 5mi, 4ga 4mi xona ekan adashmasam. Xo'p, endi mana bunisi ham. Xo'p, mana bunisiga e'tibor bersangiz, ushbu xona hamda yumaloq
qilib qurilgan. Mana 3 ta derazasi bor. Mana yumaloq shaklda tushgan bu xona. Xo'p, bir ikkita xona bo'ldi. Xo'p, men endi mana 3-chi xonasi. Mana 3-chi xonamizni ham ko'rishimiz mumkin. Bu 3-chi xonamiz. O'sha mana 1-ta, 2-ta, 3-ta burchagi bor ekan uyda. Xo'p, 4-chi burchagi mana eshik bo'lib qolgan ekan bu yerda. Mana endi bu xonasini ko'ramiz. Xo'p, mana bu xonamiz ham o'sha oysimon qilib qilingan xona. Ixchamgina xona ekan. Tepalari mana bileta tashlangan. Xo'p, endi mana bu xonamizni ko'ramiz. Bu xonamiz menimcha bu yotoqxona ekan mana. Ozgina qorong'i tushib qolganligi uchun yaxshi ko'rinmayapti. Mana bu yerda ham eshik bor. Menimcha mana shu eshik o'sha hammom, dush qurilgan bu tomonda. Hozir egam o'tib ko'ramiz. Mana o'sha hammomga, dushga tashlab ketilgan joy. Tepaga endi 2-chi etajga chiqib ko'ramiz. Xo'p, mana shu uyimizga jami bo'lib plitalarning soni 18 ta plita ketgan ekan. Hozir sanab chiqdik. 18 dona plita ketgan. Xo'p, narxi esa hozirgi kunda adashmasam 650 ming so'm bo'lyapti ekan. Endi hozir mana 2-chi etajga kirib ko'ramiz. Xo'p, pastda hozir mana sanab chiqdik. Hozir hamma xonani ko'rsatib chiqdim. 5 xona uyimiz bor ekan bu yerda. Endi hozir 2-chi etajni ham ko'rsatamiz. 2-chi etajda ham menimcha anchagina xona bor shekil hozir. 2-chi etajni ham ko'ramiz. Mana qadrli do'stlar, xo'p, mana 2-chi etajdan chiqqanimizda menimcha mana shu balkon bo'ladigan joy shekil adashmasam. Mana balkon. Mana balkondan chiqib, mana balkondan chiqish eshigi. Mana bu uyimiz. Mana shu pastda darvozaxona. Xo'p, endi bedan kirib mana bu tomonga o'tamiz. Bu tomonda ham bor ekan balkon. Buni ham ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Bir yo'la ko'rsatib ketdim. Xo'p, mana bu tomonda ham o'sha balkonimiz bor ekan. Bu o'sha tomga kiradigan kirish joyi. Mana bu tomonda ham uy balkoni bor ekan. Xo'p, mana endi shu balkondan kirganingizdan keyin mana bu joyda yana bitta xonamiz bor ekan. Mana. Yo'q, mana da ham yana bitta xona. Bu xonaga kirgandan keyin yana bitta mana bu darvoza xonaning tepasida ham bitta uy bor ekan. Bu birinchi xonada deb hisoblasak, mana bu 2-chi xonasi mana. Mana plitalarni ko'rsatdim-a? 2-chi xona. Xo'p, endi narigi xonaga o'tamiz. Bu yerdan chiqqanimizdan keyin yonida yana bitta xona bor. Bu xonamiz mana o'sha dumaloq sifat qilib qurilgan mana oysimon qilib. Mana bu yerdan kelganingizda deraza. Shu derazadan mana o'sha tashqarini ko'rib turishingiz mumkin. Mana tepadan qarash bari boshqachada. Xo'p, endi mana hozir chiqib narigi xonalarni ko'rsataman. Xo'p, bu 3-chi xonamiz edi. Endi 4-chi xonamizga kiramiz. Mana 4-chi xonamiz ham o'sha mana shu xona mana. O'sha pastdagi qanday tushgan bo'lsa, bu tepadagi ham mana shunday qurilgan ekan mana. Buni ham o'sha mana 3-ta burchagi bor. Xo'p, mana 4-chi burchagi eshik bo'lib qolgan ekan mana. Tepalariga mana to'sin tashlab, vassalarni tashlab, xashak bosib qo'yilgan ekan. Bu 4-chi xonamiz. Endi yana bitta xonamiz bor ekan bu yoqda. 5-chi xonamiz bu. Mana 5-chi xonamiz ham o'sha pastdagi xonaga o'xshagan xona 5-ta bo'ldi. Endi 5-chi xona. Xo'p, buni bilan 6-chi xonamiz mana bunisi. Bunisi mana shu 6-chi xonamiz. Mana shu kirib kelaverish zinadan to'g'ri chiqib kelganingizdagi xona bu. Xo'p, bu tomonda o'sha yana o'sha baniya hammomga tashlab ketilgan joy.
tepada ham pastda ham bemalol banya dushlar ga joy tashlab ketilgan ekan. Endi mana balkonga chiqib ko'ramiz. Mana bu tomonga ham shu pastda uy qurilgan mana shu yerda ham. Uchxonami, to'rxona. Yo, uchxona bo'lsa kerak, adashmasam, uchxona, gazxona. Shunaqa qishdi kunida pastda bemalol o'sha gazxonada, gazxonadan keyin o'sha choy ichib o'tirish uchun xonalar ham qilib ketilgan ekan bu yerda. Xo'p, mana shu ko'rib turgan uyimizni hozir ko'rsatib o'tdim. Hamma xonasini, umumiy xonasi pastda 5 xona, tepada 6 xona, jami 11 ta xona bor ekan. Xo'p, bu tomonda u pastda gazxonalar ham bor ekan, gazxonadan keyin yana bitta uy ham bor ekan. Xo'p, umumiy mashi holatga kelish uchun jami bo'lib 40 ming dollar ketgan ekan mana shu uyimizga. Usta haqqi-yu mashi holatiga kelish uchun 40 ming dollar rasxod ketgan ekan mana shu uyimizga mana.